Assalomu alaykum, hurmatli aziz qarindoshlar. Hammanglarning shu joy vaqt xayrli bo'lsin. Mening ismim Tug'luq Hamid, Shvetsiyaning poytaxti Stokgolmda yashayman. Ben dadam Hamid Abdurahmon va opam Sadat Baldunninki nahaq turmaga solanganligi va uning oldida tarbiyalash lagerida qamalganligi va hozirgacha dadamni Knestiki turmada opam bayonlaydi turmada yotganligi uchun Xitoy hukumatiga qarshi Shvetsiya parlamenti oldida bir yilga oz qoldi. Mana Xudoy muso 6/19 kelsa bir yil bo'ladi. O'tirliqdagi hisobdagi qishdagi yana ba'zi vaqtlarda o'zimninki hukumat tarafdan aloqa ishlarimninki idoraning aldirashchiligini hisob qilmagan chog'da bir yil bo'lib qolibdi. Ota-onamninki shucha Shvetsiya parlamenti oldida Xitoyga qarshi namoyish qilyaptini. Meningki Xitoy hukumatiga deydiganim mening ota-onamninki ishi kundan kunga cho'ngib ketib Xitoy hukumatiningki ota-onamni tezdan qo'yib o'tishini men talab qilaman. Agar unday qilmaydigan meningki qonuniy talab manfaatlarim hargiz to'xtab qolmaydi. Men ya bu Shvetsiya parlamentining oldinmi osonlikcha kirib ketmayman. Xitoy hukumati bilan meningmi qerishgan. Mayli men Xitoy hukumatiga nisbatan bir cho'ng shaxs bo'lmasammi, men bu shu parlamentning oldida qarindoshlarimizning o'sha vatanimizdagi erkak qirg'inchilik davosini anglatib Müşahede turup, ben Xitoy hukumatini dunyoning har qaysi joylaridan kelgan sayohatchilar olamdi yoki hukumat a'zolari olamdi müşahede yana davomli turib Xitoyni men sharmanda qilaman. Bunga Xitoy hukumatida mening talab qilganim mening ota-onamni tezdan qo'yib ber. Andan keyin vatanimizdagi erkak qirg'inchilikni tezdan to'xtat va vatanimizdan chiqib ket. Mayli bu bir insonning talabi bo'lsin yoki bir to'liqning talabi bo'lsin. Bundaq to'liqlar, bundaq o'zining vatanining mustaqilligini izlaydigan, vatandagi qirg'inchilikni to'xtatishni xohlaydigan nurg'un Uyg'urlar bor. Shuningga qarindoshlar, Xitoy hukumati, Xitoy xalqi bilan vatanimiz Sharq Turkistonda erkak qirg'inchilik qilib turadi. Erkak qirg'inchilik uchun millat zimin deb chiqdi. Qandaqdir yana kishilik huquq, yana Beydashka davlat tashkilotining kishilik huquqda, yana indigenizlar bunda xilot o'tamaydi qarindoshlar. Bizningki hozirgi eng qiladigan ishimiz akademiklar, agar vatansuvar haqiqiy akademiklar bo'lsa, vatanparvarlar bo'lsa, yaxshilab kitoblarni yozib, indigenous people'ni bular qanday qilgan bo'lsa, shu yerdan chiqib ketish kerak. Advokat tutadigan ishmi, pul xashlaydigan ishmi, yoki qanday qiladigan ish, bor siyosatlar shig'ilib bir yerga kelib indigenous kategoriyasidan chiqib ketish kerak. Indigenous kategoriyasidan biz qachon chiqib ketgan chog'da Xitoy lagerda odam kirishni mening cho'g'ancha to'xtatadi deb o'ylayman. Bo'lmasa bizningki o'sha tarixda o'tgan indigenizlarga o'sha taqdirimiz to'xtab qolmaydi. Akriverdi, solaverdi, o'ldiraverdi, akriverdi, solaverdi. Chunki uningki bozorlik yoki xalqaroliq jinoiy ishlar sotida uningki to'laydigan to'lam badallari yo'q. Ammo Xitoy Nanjing qirg'inchiligini bano qilib Yaponiyadan zo'r to'lamlarni undagan. Xitoy buni ta'min etgan bo'lg'achqa bizga shunday bo'lib qolmasin deb bizningki bir turkum milliy munofiqlarni, cho'shqamgan liderlarni, qizil ko'zlarni pulga to'ymaydigan vatanni millatni sotganlarni chiqib bizning da'vorimizni kishilik huquq davosiga, avtonom davosiga, hatto o'ziningki yillari kiradigan mediatetni oladigan azroqgina pul uchun indigenous people kategoriyasiga kirgizib bizni mushunda qilib qo'ydi qarindoshlar. Bizningki vatanimizdagi mushu aziz qarindoshlarimiz o'zining nima bo'lib kirib ketganini bilmaydi. O'ziningki nima bo'lib lagerlar kirib ketganini bilmaydi. Amaliyotda bir kuni shular tarix shuni isbotlaydiki, bular shu yerga kirib ketgan chog'da, uningdan keyin chiqqan chog'da, vatan mustaqil bo'lgan chog'da bular o'zlarininki mushundaq bir iflos kategoriyaga tizib qo'ygandan bularga la'nat o'qiydi, tarix bilan jazolaydi, Sharq Turkistonning qonuni bularni jazolaydi. Bizningki hozir chet ellarda hech qanday bir jazolash kuchimiz yoki boshqa bizning o'zimizning mustaqil davlat yoki qonunimiz bo'lmaganligi tufayli bular erkin ozoda yurib, qochoqchilik qilib, davoni monopol qilib, Uyg'urlarning uchurlarini yo'tkab setib, yillardan beri qiliqsiz ishlarni va chet elniki g'arbning madaniyatiga keldi. Mendan ba'zan so'raydiki, "Tug'luq, nima ishki bularni tutmaydi? Shuni biladi ekan bu hukumatlar" deydi. Voy, bularni bilgan bilan bularning qilayotgan ishini bilgan bilan bu hukumatlarning texnikasi o'g'ilmagandan keyin, boj idorasininki bojlarni o'g'ilmagandan keyin qonunga
bu yerda nihoyatda ishlagandek bo'lib, nihoyatda o'zini ko'rsatmay, qonunliq fuqarodek yashayotgan bilan bularning iflos qilmishlarini bilmaydi. Biz endi bildiryapmiz. Biz endi kirib bildiryapmiz bu yerga haqiqiy bo'layotgan ishlarni. Shuningga qarindoshlar, biz hukumatlar bilan shuni Ama onlar Erdoğan'ı seviyor. Uygur Türkleri Erdoğan'ı seviyor. Seviyorlar ne işe göre görüyor. Eskiden seviyorlardı ama şimdi Uygurlar da bilmiyor. Niye almışlar anne babasını içeriye? Hiçbir şey yok abla, bu çocuk burada İsveç'te diye onlar almış. Allah Allah. Diktatör, faşistler ya. Aynı Erdoğan gibi herkesi almıyor içeriye. O da bunlar. Çin. Çin felaket. Alamıyorsun ondan beri. Çin Komünist Partisi dünyanın başına bela. Bak onlarda fotoğraflar var. Gencecik çocuklar, yaşlı teyzeler, dedeler hepsi hapislerde. Hiçbir şey yapmıyor. Onların çocukları, akrabaları yurt dışında diye. Bu yaşlı Baksana teyze, kamplara. bu da cezaevinde. Evet. Minicik kız. Çok zincirlenmiş. Ya şeyler stopluyor. Şey yapıyor mu? Yapıyor mu? Sen oturumun var mı burada? Var. pasport. Umarım her şey yoluna girer. Umarım özel olur her şey. Biz de aynı acıları çekiyoruz. Biz Türkiye'de çok başka bir sektördeyiz. Sürekli cezaevlerdeyiz. Sürekli işkencelerdeyiz. Siz de Kürdüz Türkiye'de yani. O da. Her şey inşallah güzel. İnşallah. Bunga o'xshash qarindoshlar, bizniki davarimiz zimin davosi, mustaqillik davosi. Biz cho'qim mana shunday u yoqdan bu yoqqa o'tayotgan xalqlarga o'simi bildirishimiz kerak buni qarindoshlar. Shu bizning vatanimizga shu aziz qarindoshlarimiz nima gunohi va mening ota-onamning nima gunohi va qarindoshlar. Faqat biz shu indigenous people kategoriyasiga kirgizib qo'yganlik uchunga mushtaq qilyotdi. Shu yeshil chiroqni Xitoyga yiqib berdi qarindoshlar. O'ylab ko'ringlar, million Uyg'urning qiynab kirib ketdi. Milyon Uyg'urning qiynab ketdi. Agar men shu vaqt chiqib Xitoy hukumatiga qarshi, Xitoy xayrlariga qarshi kurash qilib, agar men bir xato ish qilgan bo'lsam, meni bu yerni hukumatniki shig'ishtirib yotidi, yo bo'lmasa mening ustimdan talay arzlar tushyotidi. Men o'zim qayoqdan qanday hal qilib chiqib ketishni o'zim bilmayman. Chunki men qonunsiz ish qilmadim. Men Shvetsiyaningki davlat bexatarligiga, Shvetsiyaningki qonunni xilop ishlarni qilmadim. Men qochoqchilik qilmadim, men Suriyaga odam solmadim. Ben davani setmedim. Ben özüm ailevi teşkilatlarını etkileyip çerkavlarını aldap pul almadım. Qani elaqa ailevi teşkilat qurib elib çerkavlar bilan ish qilamiz deganlar bir ko'k bayroqni lapildatmaydi. Men hech qanday narsa oldimadim. Men hammani bularga deb mengyapman. Bular hammani biladi. Shuningga qarindoshlar. Elaqa yezib ketibsizlar. Hamda bundan ko'rgan kuni oldida bor. Voy Shvetsiya davlat oqimda bor deb ketgan. Shvetsiya davlat oqimda bor meniki. Men Shvetsiya grajdani. Shvetsiyaning fuqarosi, Shvetsiyaning pasporti. Meni aqasan kelib chep etmadiysan, to'g'ri etmadiysan yo o'ldirib etmadiysan, Shvetsiya hukumati aralashadi. Chunki men Shvetsiyaning fuqarosi. Albatta kaynimda Shvetsiya qonuni, Shvetsiya davlat va nar xato bu gaplarniki. Shunga qarindoshlar, ozdirilgan temalarni yozgan
Bundaq to'g'risida jiq tushundigim yo'q meniki. Chunki men deydigani deb bo'ldim. Xalq uyg'onamsizlar, uyg'onmamsizlar. Mana qarindoshlarimizning holi ma'vo bugungi kundagi. Hech nima qilmag'am. Kichik qizlarda nima gunoh bor, kichik bolalarda nima gunoh bor, cho'nglarda nima gunohlar bor. Hech kimda hech qanday gunoh yo'q. Faqat gunoh xoinlarda. Xitoyga shu ishni shunday qilib berishiga yo'l ichib bergan, shular uchun xizmat hozirlik qilib bergan o'zimizdan shu xoinlar qarindoshlar. Men kurash qilsam xoinlarga qarshi kurash qildim. U opangni bir nima, dadangni bir nima degan bo'lsam dedim. Uninki men hech qanday yerdan qo'rqaydigan yoki hech qanday bir ishdan nima qiladigan ishim yo'q. Buningki yanidayman, voy bu jimib ketdi, anda qildi, bunda qildi emas. Azma ota-onamning ishini men yana boshlag'achqa shuningga jiq naq maydon qilmadim. Shuningga agar kenda yana kerakli Uyg'urlarni qo'yadigan yoki o'tgan keldek yana 5500 deydigan ish bo'lsa, undan keyin aniq Zumurtaydek yana biz Xitoylarda yashamaymiz deydigan shu yana to'plarda so'zlayman, yana chiqib ekran ichib yana qattiq reaksiya bildirma, chunki menga o'qituvchi Uyg'urning ziminni satma, Uyg'urning davosini satma, Xitoy bilan biz yashamaymiz davatgan bir inson. Chunki biz Xitoy bilan yashaganning badalini ko'rdik mana. Mana mashallohmi hech qanday ish qilmagan. Voy balam, og'zingni yum. Voy balam, qalayim Turkiyaga borgan chaqdimi? Voy balam, hozir yaxshi bo'lib ketdi. Qalayim qanga qilma. Jimishu bizga bir ish bo'lib qoldi deganlar mana shu insonlar. Mashalloh shu Xitoy bilan birga yashaganlar. Shuning uchun ma'qulni ko'ryapti. Biz bizning kelajakligimiz Xitoy bilan yashamaymiz deymiz. Chunki biz Xitoyning qanday bilamiz. Qanchalik shiptasligini, qanchalik razilligini biz emas, hozir butun dunyo bilib ketdi. Ammo bizning siyosatchilarimiz nima deyapti? Yani birga yashaymiz. Xitoyni yetim qoldirmaslik kerak. Iste'molchilar jamiyati to'g'ri so'zlaganlarda hatto ilaqa to'g'riligini ichib qo'ydik. Bizni majburiy amga qulluq qilib bergan shirkatlarga qanday qonuniy yo'llar orqali qutulish orqali yo'lni ko'rsatgan o'sha bizningki cho'sh qamgan ishning kuchli liderlari. Umar Qanot, Rabia Qodir, Abbos ailasi, Do'lqin Aysa, Dunyo Uyg'ur qurultiyi, Amerika birlashmasi, Amerika Uyg'ur birlashmasidagi milliy xoinlar, Amerikadagi UHRPdagi kishilik huquqdagi bular faqat Uyg'urning qinini ishlayotgan parazit qurtlar. Mana bu kamera tatbiqdan qerinishimizningki bize işi var ki ben mesela yani birer saat turay bu qerinishimizga rahmat kelib şeyde kamerayı koyup ketayotganiga har kimningki o'ziniki vaqt sayti bo'ladi. Men faqat bir yer qilayotgan ishimni Facebookda iz qoldirib meni tushunlar. Shuningga kamera naq maydon qo'ydim. Hatto videomni ishlamayman, naq maydon qilaman. Lekin o'sha yerda men bor yana. O'sha birer saat yaqin turma, xudo xohlasa.